Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan sonlarni ayirish misolini ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Sonlarni ayirish. Sonlarni ayirishda bilasiz, demak, -13 bu minusga minus ta'sir qildiraveradi, +7 bu plusga minus ta'sir qildirsa -7 ni beradi. Demak, -7 bilan -7 ketsa 0 ga aylansa, demak -13 javob chiqib kelar ekan. Endi keyingi misol. Xuddi shunaqa ta'sir qildiraveraman, minus bu minusga minus ta'sir qildiraveraman, qavs yo'qotaveraman, 14 plusda minus bo'ladi, chunki minusga minus ta'sir qildiraman, 24 teng. Demak, bundan buni ayirsak, minusda 1, minusda 24. Demak, bu minusda 25 javob ekan mana bu. Ko'rib turganingizdek. Endi keyingisi 3.8 minusda 2.2, demak bular qo'shilar ekan, minusga minus qo'shilar. Demak 10 ni 0 1 yotda 5, demak javob 6 chiqar ekan. Javob 6 chiqar ekan. Chunki deganda -3.8 2.2 ni qo'shsa, virgulda shuning son bo'ladi. Demak bu 0, bu 6. Demak virgul bunday qo'ya olmaymiz ki. Demak 6 ni o'zi bo'ladi. Demak 6 ni o'zi mana shunday holatda ishlanadi. Keyingisi. Demak minusda 8.15. Mana minusga minus ta'sir qildiraman, qavs tashlash uchun +7/15. Bu degani minusda 1/15 javob deb berar ekan. Endi keyingi misolimiz. Xuddi bu ham shunday, -8/17. Bunga buni minusga minus ta'sir qildiraveraman, +9/17. Demak, bundan ayriladi 1/17, chunki kattasi ishorasi musbat bo'lib turibdi, plus bo'lib turibdi. Endi keyingisi. Demak, buni qarangda, mana shu misolda ishlashda ikki xil yo'li bor-da. Aslida birdaniga 28 mana minusga qoldi, +1. Demak bu 29 ni beryapti. Nima uchun deganda, bu mana minus minusni 1 ni ochib chiqsak, bu +1 ni beradi. Mana shunday yo'llashdan e'tiboringiz uchun rahmat.